Sevgi ketti mi? Ketti sevgi. Assalomu alaykum do'stlar, sizlarimdan Sanaliy Sarvarbek. Siz har doimgidek Sarvarbek kanalini tomosha qilmoqdasiz. Azizlar, bilet tugadi. O'yinga pul tashlab yubormanglar. 9-chi roza kirishimizning biletlari tamom bo'ldi. O'yin kunini sizlarimdan hozir aniqlaymiz. O'yin kunimiz, aziz do'stlar, ertadan keyinlikka bo'lyapti. Juma kuniga emas, shanba kuniga bo'lyapti. Ertadan keyin 26-sentyabr bo'ladi. Sizlarni kutib qolaman. 19:00 da emas do'stlar, 18:00 da. 8 da boshlasak hammaga qulay vaqt ekan. Ko'pchilik aytdi, juma kuniga qilmay Sarvarbek, shanba kuniga qiling deb. Juda ko'pchilik aytdi. Juma kuniga bir 2 kishi aytdi, 20 kishimi, 30 kishimi bilmayman, shanba kuniga qilaylik Sarvarbek dedi. Xo'p deya qoldim do'stlar. Endi bu yerda 30 kishini gapini qilib, sen jumaga o'tkazmayin degan gap-so'zlar ham bo'ladi. Nimagaki 4000 ta ishtirokchi. Endi har bittalaring sizlarning fikrlaring men uchun nima dedi? Zarur. Hammalaringni birdek hurmat qilaman do'stlar. Do'stlar, o'yin kunimiz shanba kuniga 20:00 da bo'ladi. Ertadanki 26-sentyabr kuniga 20:00 da o'yinimizni o'tkaziramiz. Hammalarga birdek omad tilab qolaman. Biletga pul tashlamanglar. 4 kishi, 5 kishi tashlab qo'ydi. Men qaytib beraman ularga pulini. U cho'ntakdan bu cho'ntakka olgandek gap qilib qo'ysalar ham bo'laveradi. Shunday o'ylanglar. Shunday xayol bo'lsin. Do'stlar, endi mana shu joyda ozgina sizlarga tavsiya video reklama desa ham bo'ladi bu narsani. Mana sizga kanalida ro'zig'ish ketyapti O'zbekistonda, Lada Vesta Cross mashinasi ketyapti 500 rubldan, U mashina O'zbekistonda, u inson ham bloger ham O'zbekistonda. Yana qanaqadir telefonlar bor, pul yutuqlari bor. Hozir podrobni o'zlaridan eshitasizlar. Mana sizga kanalini sirkasi opisaniyada bo'ladi, ham kommentariyada bo'ladi aziz do'stlar. Kirib obuna bo'lib qo'yinglar, o'yinda ishtirok etinglar, ishonarli o'yin. Do'stlar, sizlarni kutib qolaman bo'lmasa, ertadan keyinlikka hammaga birdek omad tilab qolaman. Mana sizga kanalida ishtirok eting, hamda O'zbekistonda siz Rossiyada bo'lsangiz, O'zbekistonda otangizga olib borib berishadi. Qayerga bo'lishidan qat'i nazar olib borib berishadi ular. Men o'zim gaplashdim. Endi masalan, tojikistonliklar, qirg'izistonliklar o'ynasa, sotib pulini berishlikka tayyor. Apisanaga tushamiz, silka turibdi. Kirib kanalga o'tamiz. Hozir sizlarga bir parcha videodan qo'yib berib ketaman. Hamda kommentariyada zakriplyon qilib qo'yaman videoni. Ili kanalda o'sha orqali ham kirib o'yinda qatnashishlaring mumkin. Ko'pchilik telefon qo'yardi, bilet yetmay qoldi ularga. U ham 500 rubldan bemalol o'yinda qatnashishlaring mumkin. Hammayli. Ertadan keyin do'stlar, shanba kuni 20:00 da sizlarni kutib qolamiz premyer efirda. Hammalaringiz sog' bo'linglar, hammalaringizga birdek omad tilab qolamiz. Paka do'stlar, omon bo'linglar. Assalomu alaykum, hurmatli mana sizga kanalning obunachilari, hurmatli vatandoshlarim, hurmatli musofir yurtda yurgan yurtdoshlarim. Sizlar bilan ekranlaringiz qarshisida yana bir bor mana sizga kanali. Do'stlar, 5-6 kundan beri kecha efirda ham aytib o'tdim. Mazam bo'lmagani tufayli mashinani anchadan beri ko'rsatmadim, video roligini taxlamadim. Bugungi video roligimiz rozgirish haqida bo'ladi. Sizlarga mashinani ko'rsatib o'tib ketaman. Sotilgan biletlarni mashinani videosidan keyin qo'yib ko'rsataman. Yangilar uchun avval aytib o'tib ketmoqchiman. Ushbu Lada Vesta Cross 2019-yil Probek 42 ming bo'ldi. Kanalimizda rozgirishga qo'yilgan. Faqat bugina emas, kanalimizda rozgirishda prizlar 32 ta. Bulardan Lada Vesta Cross, Samsung A11, 10 ta 5000 rubl, 20 ta 2500 rubldan qo'yilgan. Ya'ni 32 ta prizimiz bor. Ofshi biletlar soni 1750 ta. Ko'pchilikka ma'lum bilet olganlar 700 rubldan edi bilet. Hozir aksiya ketyapti. Aksiyada biletlar narxi 500 rubldan. Shoshiling. Hozirda 600'dan kam, 600'dan kam, 550'dan ko'proq bilet qolgan. Siz ham shoshiling, o'z omadingizni sinab ko'ring. Atiga 500 rubl evaziga ushbu mashinani yutib olib, otangizga sovg'a qilishingiz mumkin. Yaxshi niyatda, yaxshi niyat yarim davlat deyishadi. Biletlarga keladigan bo'lsak, bir xillar ko'plar WhatsAppda yozishadi, nechta olsak bo'ladi deb. Soni cheklanmagan, kim qancha olsa bo'laveradi. Boshqa mamlakatga fuqarolari ham o'ynasa bo'ladi. Sotib keyin pulini yuborib beramiz yoki rastamoshka qilib olib ketishadi. Yana shuni aytib o'tib ketmoqchiman. Mana ekranlaringizda ko'rinib turgan WhatsApp raqamiga yozib bemalol ma'lumot ham olishingiz mumkin. Ushbu raqamga WhatsApp raqami Sberbank kartamizdan ulangan Zafar Murodullayevich deb chiqadi. Mashinaning video roligini ozgina yana tanishtirib o'tib ketadigan bo'lsam, mashina Abagrev sedani. Hamma orqa oldi Abagrev sedani. Rullari avtopilot, mashina eng oxirgi pozitsiyada komfort mashina. Robot korobka, magnitofon, hammasi komfort, video registrator, hamma narsasi bor. Navigator.
Orqa sidinalari ham mana ko'rib turganlaringizdek komfort, mana 2 kishi o'tirsa bemalol suyanib ketadigan darajada yaxshi. Mashinaga 4-chi pakelini propan gaz qo'yilgan. Orqa ham bagajlari ham bemalol bu joyga ketishga moslangan, juda ham katta mashinani orqasi. Mana ko'rsatib o'tishim mumkin 4-chi pakelini propan gazi bor. Motor 1.8 hurmatli yurtdoshlar, hurmatli rozgirish qatnashchilari. Yana shuni aytib o'tib ketmoqchiman. Ko'pchilik o'yin qachon bo'ladi? O'yinni tezlashtiring, reklama katta kanallarga reklama bering deyshti. To'g'ri, o'yinimiz sal cho'zilib ketgani sababli o'yinni sal cho'zilib ketdi. Bugun Sarvarbek Uz kanalida, Sarvarbek kanalida reklama chiqadi. Xudo xolasa, inshaalloh o'yinni shu haftaning oxirigacha o'yinni tezlashtirishga harakat qilamiz. Bundan buyog'i har kuni videorolik chiqadi. Prima eferlar bo'ladi. Xudo xolasa o'yinni tezlashtiramiz. Rozgi bilet olganlarga, bilet olmaganlar ushbu WhatsAppga yozib bemalol ma'lumot olishingiz mumkin. Agarda ushbu videorolik orqali bironta ma'lumot bera olmagan bo'lsam, WhatsAppga yozib bemalol yana ma'lumot olasiz. Qaytarib o'taman. Biletlar narxi 500 rubldan. Kuch birlikda aziz do'stlar, bilet olganlar, ushbu videorolikka barchamiz birlashib 700 ta like to'plasak, 700 ta like'dan keyin 10 000 prosmotr bo'ladi. Biletlarimiz ham tugab ketamiz. Tugab ketadi. Kuchli birlikda like'larni bosamiz, kommentariyalarni yozamiz. Barchangizga katta rahmat oldindan, boringizga shukr.